Assalomu alaykum, yurtdoshlar, kanal obunachilari. 4 etajli uyimizni birinchi etajında 2 xona uyimiz sotuvga qo'yildi. Lokatsiyamiz yan tarafimizda yine Karat Kafe, Dehqon bozor tarafdan kelasiz, shu svetofordan o'ng aylansangiz Darital Urdu Ustam chiqasizlar. Bu yan tarafimizda Olimpiya stadion taraf, Shumbola. Bu yerdan bilasiz, 7 liniyamiz yuriydi. Liniyalardan muammo yo'q. Hamma vaqt like подписаться bilan biz поддержка turinglar, birgalikda ko'rib chiqamiz. Ketdik. Xonadonga yetib keldik. Birinchi etajda ikki xonali video nazoratdamiz. Bu girish qismi bo'ladi. Remont talab bo'ladi, yurtdoshlar. Oyoq kiyimlarimiz taxta pol, potologimiz plastik. Shunday holatda. Отопления si bor. Yurtdoshlar, yine oddiy qilib qo'yibdilar xonalarni. Yan tarafimizda кухня, bu yerimizda санузел, bilan chetdan tushirib boraveramiz. Bu yerimizda yana vanna tualetchamiz bir edi. Plastik yatilgan ekan. Shunday holatda yana. Bu yan tarafimizda кухня. Oyoq kiyimlarimiz taxta polni ko'rib turganlaringizni. Bu yerimizda yana кухня. Yana kafellar urilgan, fartuklari. Akvaynalar qo'yilgan. Birinchi etajda, yurtdoshlar, potologimiz plastik yana. Bu yan tarafimizda xonalari, chap qo'limizda спальня, bu yerni ishini koridor etib qo'yibdilar. Oddiy niyat xonalarni. Bu yerimiz спальня sini. Cho'yin bataralar qo'yilgan, akvaynalar qo'yilib turibdi. Remont talab. Eshiklarimiz kirishli eshik. Yan tarafimizda ullu zal joyimiz yine hamma yerimiz fonda. Bu yanda balkonimiz ham bor yine. Akvaynalar qo'yilgan. Отопления miz bu yerga joylashtirilgan. Yurtdoshlar, narxini keladigan bo'lsak, 300 million deb turibdi. Kelishib beradi. Срочно sotib qo'yildi. Kim ma'qul bo'lsa, ekranimizdagi berilgan nomerlarimizga chiqaverasizlar. Hammangizga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.